Navi futbol turniri 3-chi turdan o'rin olgan O'zbekiston U15 va Chernogoriya U15 terma jamoalari ishtirokidagi uchrashuv boshlanadi. Futbolimiz rivojiga ulkan hissa qo'shgan marhum Mirabror Usmonov xotirasiga bag'ishlangan turnir 2-chi bor o'tkazilyapti. Do'stlar, hozir an'anaga muvofiq har ikkala mamlakat madhiyalari yangraydi, birgalikda tinglaymiz. And now, the national anthem of Uzbekistan. Diqqat qiling, O'zbekiston davlat madhiyasi. Aniga muvofiq har ikkala mamlakat madhiyalari yangradi. Jamoalar bir-birlariga uchrashuv oldidan omad tilashyapti. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi o'z vaqtida aynan mana shu tashkilot rahbari sifatida bir necha yillar davomida muvaffaqiyatli faoliyat olib borgan, futbolimiz rivoji yo'lida katta hissa qo'shgan terma jamoalarimizning xalqaro musobaqalardagi ishtiroki yanada yaxshilanishida katta xizmat qilgan marhum Mirabror Usmonov xotira turnirini Toshkentda har yili an'anaviy tarzda o'tkazib kelmoqda. O'tgan yili ko'pchilikni xabar bor O'zbekiston U15 terma jamoasi bilan birgalikda Eron, Yaponiya terma jamoalari, mana shunday kuchli terma jamoalar ham Toshkentga taklif etilgandi va musobaqa yakunida o'zbekistonlik o'smirlar chempion bo'lishgandi. Bugun ham terma jamoamiz Chernogoriyani mag'lub etsa, musobaqa g'olibiga aylanadi. Turli yosh toifasida barcha terma jamoalarimizni musobaqalarda yaxshi ishtirok etishini ta'minlash maqsadida UEFA yil davomida mana shunday musobaqalarga doimiy tarzda terma jamoalarimizni jalb etib boradi. Endi bu musobaqa o'z nomi bilan xotira turniri va boshqa mamlakatlar ham mana shunday musobaqalar tashkil etadi va O'zbekiston o'smirlar, yoshlar terma jamoalari ham muntazam qatnashib keladi. O'zbekiston va Chernogoriyadan tashqari bu musobaqada arab terma jamoalari, ya'ni Saudiya Arabistoni va Birlashgan Arab Amirliklari o'smirlari ham ishtirok etishyapti. Aslida bu yosh toifasida terma jamoalar o'smirlar o'rtasida qit'a doirasida o'tkaziladigan musobaqalarga tayyorgarlik ko'rib borishadi. Ya'ni
Chernogoriya albatta UEFA bayrog'i ostida o'tkaziladigan musobaqalarda qatnashadi. Bu mamlakat terma jamoasi ham U16 termasi sifatida shakllantirilyapti. O'zbekiston U15 terma jamoasi tashkil etilganiga ham 2 yilcha vaqt bo'ldi. Terma jamoaga bosh murabbiy sifatida Islom Ismoilov taklif etilgan. Mana shu mutaxassis ancha yosh, mana yoshlar bilan ishlayapti. Yomon emas natijalar, mas'uliyatni his etadigan, o'z oldiga katta maqsadlar qo'yadigan murabbiy. Biz Islom Ismoilovni yaxshi bilamiz. Turon klubidagi faoliyati orqali keyinchalik mana UFA mana shu yosh toifasidagi futbolchilarni unga topshirdi. Juda ko'plab iste'dodli yoshlarni jamlagan butun respublika bo'ylab mana shu terma jamoa. Do'stlar, ana endi o'yinga e'tibor qaratamiz. Oq rangli libosda Chernogoriya terma jamoasi, ko'k rangli futbolkalarda hamyurtlarimiz harakat qilishadi. Quraga ko'ra bahsni mehmonlar boshlab beradigan bo'ldi. Chernogoriya terma jamoasi dastlabki 2 turda durang o'ynadi. Biznikilar bitta g'alaba, bitta mag'lubiyat qayd etishdi. O'yin boshlandi. Keling, tarkiblarga e'tibor qarataman. Keyin hozirgacha o'tkazilgan uchrashuvlardan keyin yuzaga kelgan mana shu turnirdagi jadval, ya'ni musobaqa jadvalidagi ko'rinish bilan ham tanishtirib o'taman. Qani ko'ramiz, vakillarimiz hujumga qarab borishga intildi. Markazda kurash qoida buzildi. Sardorbek To'lagan Mirzayev to'xtatib qolingandi. Jamoamiz darvozaboni 1 raqamda Ibrohim Shokirov. Futbolchilar 3 raqamda Muhammad Yusuf Fayzullayev. Qizig'i Fayzullayev hujum chizig'ida harakat qiladi. Uning raqami 3. O'zbekiston terma jamoalarida yoki klublarida 3 raqamda to'p surgan hujumchini eslay olmayman. Balki mana shunisi bilan ham ko'pchilikni e'tiborini tortish maqsadida u 3 raqamni tanlagandir. Agar tanlash imkoniyati berilgan bo'lsa, yoki terma jamoaga chaqirilganlar orasida tasodif raqam unga tushib qolgandir. Buni ham vaqt o'tgan sari bilib olamiz, eslab qoling. Demak, bu yosh toifasida O'zbekiston U15 terma jamoasi safida Muhammad Yusuf Fayzullayev hujumchi 3 raqamda harakat qilmoqda. 4 raqamda Mo'minjon Bahodirov jamoa sardori, 5 raqamda Mo'minjon Shuhratov, 6 Sardorbek To'lagan Mirzayev, 7 Sadriddin Hasanov, 8 Abdusamad Saidov, 10 Muhammad Qabulullayev, 13 Jamshidbek Rustamov, 15 Behruz Saidmurodov, 16 Muhammad Ali Musaxonovlar asosiy tarkibdan joy egallagan. Terma jamoamiz bosh murabbiyi Islom Ismoilov. Chernogoriya terma jamoasi hujumga o'tishga intilyapti. Ko'proq dastlabki daqiqalarda to'p asosan maydon markazida kechayotganligiga e'tibor qaratib ulgurdingiz. Yaxshi, qanot bo'ylab oldinga borish mumkin futbolchilarimiz. Bu safar Sadriddin Hasanov raqiblarni aldadi, sherigiga to'pni aniq yetkazib berdi, o'zi qabul qilib oldi, ikkita himoyachidan o'tdi, chiroyli o'tib ketdi, yaxshi oshirib berdi. Va futbolchilarimiz so'nggi zarbagacha yetib bora olmadi. Masofani himoyachi qisqartirdi va tezda xavfli vaziyatni bartaraf etdi. Yana qanotga to'p yetkazib berildi, Hasanov to'pni egalladi. Yo'q, bu yerda 8 raqam Saidov Abdusamad oldinga kirib borishga harakat qildi. Hasanov to'p kutgandi. Himoyachi ulgurdi. Burchak zarbasi. Mana shu standartdan keyin mehmon terma jamoa tarkibi bilan tanishtirib o'taman. 10 raqamda Muhammad Habibullayev hozir burchak zarbasini amalga oshiradi. Diqqat bilan kuzatamiz. Yuqoridan to'p yetkazib berildi. Hammadan to'p o'tib ketdi va bu yerda adashmasam Shuhratov Mo'minjon to'pni darvozaga aniq yo'llay olmadi. Endi bu yerda masofa yetishmasdi unga. Undan to'p maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Chernogoriya U15 terma jamoasi darvozaboni 1 raqamda Dmitriy Munich. Futbolchilar 3 raqamda Aleksis Persich, 4 raqamda Viktor Bubane, 5 raqamda Andrea Andrich, 6 Stefan Delich, 7 raqamda
Matya Jovanovic, 8-chi raqamda Ninat Mirankovic, 10-chi raqamda Andri Kartl, 11-chi raqamda Doris Fabris, 18-chi raqamda Andrey Vukov va 20-chi raqam ostida Alan Kasrich harakat qilmoqda. Mina Lobovic jamoa bosh murabbiyi. Bugungi uchrashuvda Abdurashid Xudoybergenov bosh hakam. Yaxshi bilasiz, Xudoybergenov juda ko'plab Superliga o'yinlarini kuzatadigan muxlislar yaxshi biladi. Superligada doimiy tarzda ishlab kelyapti, ancha yosh hakam. Shohrux Maqsudov hamda Adham Sixiboyevlar qanotlarda ishlaydi. Sulton Murod Abdurahmonov uchrashuvda zaxira hakami, Konstantin Smirnov nazoratchi, komissar Yoqubjon Sohibov. To'p maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Vakillarimiz o'yinga tashlab beradi. Ana hujumchimiz to'pni egallab oldi. Muhammad Yusuf Fayzullayev. Jarima maydonchasiga kirib boryapti. Yaxshi imkoniyat yuziga keldi. Darvozaga zarba berish imkoni bor edi. Yana bir zarba olisdan noaniq ketdi. Islom Ismoilov sinchkovlik bilan o'yinni kuzatib boryapti. Jiddiy e'tirozlar bildirayotgani yo'q. Bu yosh toifasida futbolchilar bilan suhbatlashda ham ehtiyotkor bo'lish kerak. Murabbiyni mana shu tomoni menga manzur bo'lmoqda. Masalan, biz Ismoilovni ancha qiziqqon murabbiy sifatida bilamiz. U bilan bog'liq holatlarni ko'pchilik yaxshi biladi. Endi Superligada ishlaganda Turonni o'sha elitaga olib chiqishida katta xizmat qilgan mutaxassislardan biri bo'lgan. Turondan ketgandan keyin U15 jamoasini qabul qilib olgandi va bu yerda yoshlar bilan ishlayapti u, o'smirlar bilan 14-15 yoshli futbolchilar o'smir bolalar bilan ishlashdi. Sovuqqon yondashish kerak har bir jihatga. Murabbiy hozir harakatlarida oldingi o'yinlarda ham e'tibor bergan bo'lsangiz, aynan mana shunday ortiqcha bosimsiz shogirdlari bilan suhbatlashyapti. Juda yaxshi olib boryapti. Bu jamoani nazarimda kelajagi bor. Saudiyaga qarshi uchrashuv terma jamoamizni 1-0 g'alabasi bilan tugadi. Qiyin o'tdi. Ikkinchi taymda gol urdik. Saqlab qoldik o'sha kiritilgan golni. Bu o'ziga xos jiddiy o'yin edi. Sababi ilk turda Birlashgan Arab Amirliklariga 1-2 hisobida jamoamiz yutqazib qo'ygandi va baribir Toshkentda o'tyapti. Hali bu yosh toifasida terma jamoa O'zbekistonda musobaqada qatnashmagan. Mana shu xotira turniri sabab terma jamoa muxlislar qarshisida o'ynayapti. Muxlislar bugun ham kelgan stadionga jamoani qo'llab-quvvatlash uchun bir 300-400 ga yaqin muxlis mana shu uchrashuvni Bunyodkor stadionidan kuzatib boryapti. Va raqiblar ancha kuchli. Ayniqsa Saudiya juda kuchli terma jamoa. Birlashgan Arab Amirliklari o'smirlari u qadar kuchli emasdi, lekin vakillarimiz yutqazib qo'ydi 1-2 hisobida. Shundan keyin vaziyatni o'nglash uchun terma jamoamizda final o'yini aslida mana bu bahsdan oldin edi. Chunki o'rtoqlik maqomidagi xotira turniri bo'lsa-da, unda muvaffaqiyatga erishish murabbiy uchun ham futbolchilar uchun ham ko'p narsa beradi. Hozir terma jamoamiz hujumini ko'ramiz. Habibullayev oldinga qarab bordi. Mana bir nechta raqiblarni aldadi, chiroyli o'tib ketdi, yuqoridan to'pni ko'tardi. Pas aniq bo'lmadi. Bu tarafta Hasanov, Sadriddin Hasanov, u ham mana texnikasi yaxshi futbolchilarimiz bor, yaxshi bir jamoa jamlangan. O'ng tarafdan boya Habibullayevning o'tishi ko'pchilikka manzur bo'ldi. Menimcha
ana shunday ringlarni hali o'yin davomida yana ko'ramiz. Keyingi harakat Chernogoriya terma jamoasi tarkibida hozir Mina Yovanovich yaxshi harakat qildi. Himoyadagi o'yinini ham e'tib o'tish kerak. Mehmonlar hujumga qarab borishyapti. Kartl zarba berib ko'rdi, noaniq ketdi. Ularning birinchi urinishi. Andre Kartl yarim himoyachi, oldinroqda hujum ortida o'ynamoqda. Jamoa hujum chizig'ida esa Alan Kastrat harakat qilyapti. 20-chi raqamda markazda qanot vingeri xuddi bizda bo'lgan ekan, 7-chi raqamda Jovanovich harakat qilyapti. Bu safar raqibdan to'p chiqib ketdi. Ana endi musobaqa jadvali haqida aytib o'taman do'stlar. Demak, Birlashgan Arab Amirliklari terma jamoasida 4 ochko. Ular O'zbekistonni mag'lub etdi, Chernogoriya bilan 3-3 durang o'ynadi. O'zbekiston 3 ochko bilan 2-chi o'rinda, bitta g'alaba aytib o'tdim, bitta mag'lubiyat. Chernogoriya terma jamoasi hozir vakillarimiz jarimada uchastkaga to'pni yetkazib berdi, darvozabon o'rnida. Demak, bugungi raqiblarimizda 2 ta durang bor, to'plar nisbati to'g'ri-to'g'ri. 3-3 durang ularda Saudiya bilan bo'ldi. Amirliklar termasiga qarshi uchrashuvda 1-1 durang o'ynadi. Har ikkala gol hisobda ortda qolib, jamoa hisobni tenglashtirganligini aytish kerak. Hozir esa terma jamoamiz hujumga qarab boryapti. Yuqoridan to'p ko'tarildi, himoyachi qaytardi, yerga shug'ildi to'p. O'sha paytida ortda agar himoyachi ortida futbolchimiz bo'lganda yaxshi vaziyat bo'lishi mumkin edi. Qoida buzildi. Futbolchi baqirib yubordi, eshitdingiz. Demak, Saudiya Arabistoni terma jamoasida 4 ochko bor. Bugun bu terma jamoani biroz oldin, qadrli do'stlar, Birlashgan Arab Amirliklariga qarshi kechgan uchrashuvda 4-2 hisobda g'alaba qozonganligini aytib o'tish kerak va Amirliklar bilan Saudiyada 4-dan ochko bor. Demak, ular hozir dastlabki o'rinlarda. O'zbekistonda 3 ochko, Chernogoriyada 2 ochko. Shunda bizning o'yimiz endi boshlandi. Bugun g'alabaga erishsa terma jamoamiz Mirabror Usmonov xotira turniri g'olibiga aylanadi. Har qanday hisobda, qanday bo'lmasin, durang o'ynagan taqdirda esa Birlashgan Arab Amirliklari va Saudiyada +1 to'plar nisbati bizda 2-2 bugun durang baribir 3-chi o'ringa tushirib yuboradi bu turnirda termamizni. G'alaba demak vakillarimizga mana shu turnir chempionligini taqdim etadi. Do'stlar, hali vaqti bilan o'sha oldingi uchrashuvlarda terma jamoamiz safida gol urgan o'yinchilarga ham to'xtalib o'taman. Ozgina yetmadi. Yaxshi chiqib keldi. Bitta himoyachini hujumchidan to'pni olib to'xtatgandi himoyachimiz, lekin ikkinchisi hozir hujumni davom ettirdi. Behruz Saidmurodov yaxshi harakat qilgan edi. Hozir mehmonlar hujumda, to'p jarima maydonchasiga yetkazib berildi. Yaqinlashgandan keyin ular qisqa paslarda Chernogoriya terma jamoasi xatolar kuzatilyapti. Hozir Doris yuqoridan to'pni oldinga qarab yetkazib bergandi. Himoya markazida hozir Stefan Delic yomon o'ynamadi, ammo baribir himoyachimiz joyida va to'pni qaytardi. Hujumga qarab boryapmiz. Boraverish kerak. Darvozabon chiqib keldi. Dmitriy Minich raqib darvozaboni, posbon raqib darvozaboni va bu yerda darvozabonga ham katta mas'uliyat yuklanadi. Ikki daqiqalarda ular bosimdan qutulib oldi nazarimda. Bizning terma jamoa tezkor gol urish uchun oldinga qadam tashladi. Juda ko'plab hujumlar uyushtirdi, standartlar ko'rdik. Lekin aniq bir xavfli zarba yo'llamagan bo'lsak-da, hujumni o'zi bor.
shifoqlik bilan o'ynayotgan yigitlarimiz endi keng maydon bo'ylab o'tib ketyapti. Mana tezlik namoyish etayotgan futbolchimiz yomon emas. Chiziqni to'p kesib o'tdi. Sadriddin Hasanov. Raqibdan o'zib keta olmagan bo'lsa-da, oxirgacha kurash olib bor. Islom Ismoilov ko'pchilik shogirdlarga imkon beryapti. Ya'ni bugun ham ko'plab o'zgarishlarni ko'rsak kerak. Butun turnir davomida ko'plab o'yinchilarni sinovdan o'tkazyapti. Jamoliddin Rahmatullayev boshchiligida O'zbekiston o'smirlar terma jamoasi yaqinda Tailandda Osiyo chempionatida ishtirok etganligidan xabaringiz bor. Ular musobaqa yarim finaliga yo'l olib, chorak final final bo'ladi o'zi. Jahon chempionati yo'llanmasiga ega bo'ldi. Hozir terma jamoamiz ajoyib hujum uyushtiryapti. Hasanov kirib bordi, Sadriddin golmi? Gol! Hisob ochildi. Terma jamoamiz uchrashuvning 15-chi daqiqasida raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Ajoyib hujum. Qoyil yigitlarga Sadriddin Hasanov jarima maydonchasi markazida sherigidan to'pni qabul qilib olgach shoshmadi, kutdi, zarba berdi, gol urdi, nuqta qo'ydi. Hisob ochildi. Tezkor gol, dastlabki 15 daqiqada kiritilgan gollar shunday ta'riflanadi. Gol juda chiroyli bo'ldi. Sadriddin Hasanov. Sadriddin Hasanov uchrashuvda bu yerda unga pasni 7-chi raqamli futbolchi Sadriddin Hasanov. Adashmasam Muhammad Yusuf Fayzullayev berdi. O'sha hujumchilarimiz markazda, markaziy hujumchi Muhammad Yusuf Fayzullayev paydo bo'ldi va to'pni o'zi Hasanovdan qabul qilib, yumshoq bitta harakat bilan raqibni chalg'itib, yonidan o'tkazib yubordi va bu yerda Hasanov ichkariga kirib borishda himoyachi yonma-yon u bilan turgandi va bu yerda bir qadam oldingi o'sha tezlik olishda ildam harakat qildi va mana shuni natijasida raqibni ortda qoldirib, o'zi uchun zarba pozitsiyasi tayyorladi va to'pni tepib darvozaga joyladi. Terma jamoamiz hisobda oldinga chiqib oldi. O'zbekiston hamda Chernogoriya terma jamoalari bahsi hisob 1-0 vakillarimiz oldinda. Sadriddin Hasanov kiritgan gol terma jamoamizning hisobda oldinga chiqib olishini ta'minladi. Mana endi yigitlar biroz bosimdan qutulib, muxlislarning bosimidan erkinroq o'zlari xohlagan o'yinlarni qurishlari mumkin. Chernogoriya terma jamoasi birinchi uchrashuvda Saudiyaga qarshi bahsda gol urgan, keyin o'sha menga berilgan ma'lumotlarga ko'ra 3 ta gol o'tkazib yuborgan va yakunda yana 2 ta gol urib vaziyatni o'nglagan. Irodali jamoa deyishimiz mumkin anchagina. Irodali jamoa bo'ladi, chunki hisobda 2 ta gol farqida ortda qolib, keyin muvozanatni tiklash o'zi emas. Hozir zarba ancha noaniq ketdi. Kartl bu yerda zarba berib ko'rdi, Andre Kartl, lekin oyog'iga menimcha yaxshi moslashmadi to'p.
ikinci oyunda çıktı. İkinci oyunda Birleşik Arap Emirliklerine karşı oyun idi. Onda yine 0-1'ye boy verip kızıl kartçıkı alıp ahırı da vaziyetini oynadı. Ana şunusu bilen terma cemaa karakter namoş etkendi dastlabki 2-3 uchrashuvda. Lekin bugün yigitler bizning terma jamoamiz dastlabki bahslarda o'ziga kerakli xulosalarni chiqargan. Birinchi o'yindagi mag'lubiyatdan keyin o'zi kerak xulosalar chiqarilgan va g'alaba bo'lganda ikkinchi o'yinda bugun ham menimcha tezkor gollar uraveramiz. Hozir yana bir hujum. Birinchi taymning o'zida yana gol kutamiz vakillarimizdan. Shunda xotirjam o'yinni kuzatish mumkin. Qadri dostlar hozir Andre Kartel yomon o'ynamagandi. İkkita o'yinchimizdan o'zib ketgandi. Bizda esa 10-chi raqam Muhammad Habibullayev qoida buzdi. Chaldi, ko'rdingiz, kelib raqibni. Dordis Fabris jabrlanuvchi ehtimollar hujumda ehtiyot bo'lish kerak. Baribir Chernogoriya terma jamoasida ham hujumchi xavfli ekanligini ko'ryapmiz. Alan hozir ham nozik harakati bilan to'pni o'tkazib yubordi. Zichroq o'ynaverish kerak. Aslini olganda mana shunday musobaqalar yigitlarni o'zchiga xizmat qiladi. Ular shunday uchrashuvlar orqali pishadi. Xalqaro xotira turniri maqomida o'tyapti. Qo'shlarimiz ham emas. Futbol ancha rivojlangan Saudiya va Birlashgan Arab Amirliklari o'smirlari taklif etilyapti musobaqaga. Chernogoriya terma jamoasi ham keyingi yillarda futbol ancha o'syapti. Endi chernogoriyalik futbolchilarni siz bilasiz, O'zbekiston Superligasida o'ynaydigan chernogoriyalik o'yinchilar anchagina. Serbiyaga ancha yaqin. To'g'ri, serbiyaliklar juda ko'p endi, har bitta jamoada bittadan ikkitadan topishingiz mumkin. O'zbekistonda eng ko'p serbiyalik legionerlar bor. Keyin Chernogoriyadan ham futbolchilar bor. Hozir mana terma jamoamiz ajoyib hujum tashkil etdi. Yigitlarning bunday muvaffaqiyatli o'yinini ko'rish yoqimli. Qanotga to'p yetkazildi. Vakillarimiz hujumga qarab borishyapti. Hasanov o'tmadi bu tomonga uzatma. Bosim. Mana. Mana bu haqiqiy terma jamoamizni hujumkor o'yini yomon emas, bir muddat yaxshi bir hujum tashkil etdi futbolchilarimiz. Lekin keyinchalik do'stlar so'nggi uzatmada xatolik kuzatildi. Hozir esa time out 1 daqiqa suv ichib olishlari uchun futbolchilarga hozir vaqt berilyapti. Qadri do'stlar, time out tugadi. 1 daqiqa vaqt berildi time oralig'ida. Havo issiqligidan kelib chiqqan holda. Aytib o'tdim, Rabbor Usmonov xotira turniri bu an'anaviy tarzda o'tkazib kelinyapti va musobaqada o'tgan yili O'zbekiston U15 terma jamoasi g'olib bo'lgan. Ular finalda Eron terma jamoasini, endi final qaysi ma'noda? Finalga teng o'yinda Eronni mag'lub etgan. İkinci o'rin Eron terma jamoasiga nasib etgan, uchinchi o'rin Yaponiyalik o'smirlar tomonidan qo'lga kiritilgan. Demak, O'zbekiston birinchi, Eron ikkinchi, Yaponiya uchinchi. Bu o'z-o'zidan an'anaviy musobaqaga aylanyapti.
bu musobaqani albatta tashkil etayotgan UEFA hozir har yili boshqa terma jamoalarni Toshkentga taklif etyapti. Bunisi ham o'ziga xos. O'ylaymizki, borgan sari mana shu xotira turniri nufuzi ortib boraveradi va an'anaviy bo'lib qoladi. Zero o'z vaqtida chindan-da Mirabror Usmonov futbolimiz rivojiga katta hissa qo'shgan. Ularning xotirasiga bag'ishlangan musobaqa albatta bo'lish kerak edi va an'anaviy tarzda o'tkazilyapti mana. Terma jamoamiz yonchisidan to'pni o'yinga kiritib beradi. Yigitlar bir muddat himoyada kutib olyapti raqibni. Endi sekin-sekin mana oldinga qarab borishyapti. Bu tomon bo'sh edi, yomon o'ylanmadi. Ha, ortga to'p tashlagan futbolchimiz Rustamov biroz hujumni tempini to'xtatib qoldi. Hozir o'rtaga chiqarib yuborish kerak. Ha, aniq bo'lmadi. Lekin ta'qib etdik raqibni, to'pni egallab oldik. Zarba yo'llandi, yomon emas, xavfli zarba. Saidov Abdusamad to'pni tepdi. Jarima maydonchasiga kirib ham o'tirmadi. Yaxshi zarba berdi. To'p esa darvoza to'sini ustidan o'tib maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Saviyadagi o'yin guvohiga aylanyapmiz. Asosiy hujumlar bor, ustunlik biz tarafda. Terma jamoamiz yana oldinga tashlanyapti. Chap qanotda Jamsh Hasanov Sadriddin doimgidek faol. Mana shu 7-chi raqamni ko'pchilik mana shu o'yinni yarim soati davomida eslab ham qoldi. Bu tomonda ham 10-chi raqamda o'ng tarafda Muhammad Habibullayev o'zini yaxshi tomonlama ko'rsatyapti. Hasanov gol ham urdi. Mana Habibullayev topni egalladi, qanotga sherigiga yetkazib berdi. Jamshidbek Rustamov bitta himoyachini aldadi, o'sha himoyachini qayta aldadi, kirib bordi, zarba berdi, gol! 2-0! O'zbekiston U15 Chernogoriya terma jamoasini 27 daqiqada 2 bor jazoladi. Raqibni ikkinchi bor maydon markazidan to'pni boshlashga majbur qilyapti. Ajoyib jamoa aldadi. O'sha himoyachi kirib bordi. Jamoa shakllantirganligini guvohi bo'lyapmiz do'stlar. Chernogoriya terma jamoasini e'tibor bering. Jarima maydonchasi chizig'i ustidan turib darvozaga juda kuchli tarzda yerlatib darvozabon uchun murakkab holatda. Endi zarba juda kuchli emas, lekin aniqlikka shu qadar e'tibor qaratildiki, chapaqay futbolchimiz chap ikkita oyoqda ham yaxshi o'ynaydi menimcha, lekin chapda mukammal ijroni amalga oshira olishini yana bildirdi. O'sha qimorni berdi, juda chiroyli gol urdi. O'sha bitta raqibni ikki marta aldaganiga hujum xavfi ortayotgan paytida urg'u qaratgandim va o'sha jarayonni o'zi haqida to'xtalgandim va hujum davomiyligida u kirib borib zarba pozitsiyasiga chiqib borganda ha tepishini kutdingiz siz ham mana shu o'yinni kuzatayotgan bo'lsangiz. O'sha shu darajada aniqlik bilan tepdiki darvozabon har qancha to'pga tashlanmasin qo'li yetmadi, tashlandi lekin yetmadi. Yana yerlatib zarba berdi. Keyingi paytlarda to'g'risi yerlatib bunaqa aniqlikda jarima maydonchasi tashqarirog'idan mana endi chiziq ustidan tepdi-yu yo'llanayotgan zarbalarni golga aylanayotganligini kam ko'ryapmiz-da. Mana kattalar futbolida ham bunaqa kam bo'ladi. Yoki endi kattalar futbolida darvozabonlar haddan tashqari yuqori klassdadir balki. Lekin rost kam. Oldinlari 90-yillar, 2000-yillar atrofida futbolda bunaqa gollar juda ko'p bo'lardi. Jahon futbolida ham, o'zbek futbolida ham
kamayib ketdi bunaqa gollar. Noyob gol urdi-da o'zi ham. Rustamov. Jamshidbek Rustamov. 27-chi daqiqa belgilab qo'yaman. Shuncha ta'rifga munosib edi bu gol. Uchrashuv UEFA YouTube kanalida jonli efirga uzatilyapti. Sport telekanali yozib olib bu o'yinni ko'rsatyapti va o'ylaymanki, muxlislar buni albatta to'g'ri tushunadi. Buni sabablari bor. Bugun futbol kuni. Nasaf 11-chi turdan qoldirilgan uchrashuvni o'z maydonida Paxtakorga qarshi o'tkazyapti. Bu uchrashuv Sport telekanalida mana shu o'yin vaqtida jonli ko'rsatilyapti. Birozdan keyin boshlanadi. Shuningdek, baribir ustiga ustida tushib qoladi. Olmaliq shahrida OKMK jamoasi Al-Sib jamoasiga qarshi, Oman mamlakati jamoasiga qarshi Osiyo Chempionlar Ligasi saralash bosqichida o'z o'yinini o'tkazyapti. Sport telekanali mana shu uchrashuvni muxlislar e'tiboriga jonli efirda namoyish etishni rejalashtirgan. Va hamkasblarimiz bu borada ishlashyapti va bu yerda o'sha bir xil vaqtda bo'lgani uchun Nasaf Paxtakor o'yini paytida ana shu uchrashuv ham vaqti bilan o'yin tasviri o'sha uchrashuv bilan bir xil vaqtda ko'rsatib borishi rejalashtirilgan. Bundan tashqari MTRK'ning yana bitta kanalda jonli efirda to'liq namoyish etilishi reja qilingan. Do'stlar, shuning uchun mana bu o'yin yozib olingan holda ko'rsatilyapti. Do'stlar, har qanday musobaqada, har qanday holat, har qanday yosh toifasi terma jamoalarimiz o'yini muxlislar uchun qiziq. Shuning uchun alohida tushuntirish berib o'tib ketdim. To'p maydon tashqarisiga chiqarib yuborildi. Chernogoriya terma jamoasi ikkinchi golni o'tkazib yuborgandan keyin ancha jonlanib qoldi. Vaziyatni o'nglash uchun himoyani unutib hujumga tashlanyapti. Bundan vakillarimiz yana foydalanib birinchi bo'limda uchinchi golni ham urishlari mumkin bo'ladi. Jamoamiz sardori to'pni egallab oldi. Bahodirxonov. Mo'minxon. Bahodirxonovning uzatmasi termamiz yana hujumda. Bu yerda Ustamov yana to'pni egalladi. Oldinroqqa bordi. Yana zarba berishga tayyorgarlik ko'rdi. Himoyachidan o'tib ketishga urinib ko'rdi. Muhammadali. Musaqonov. Yaxshi. Bu safar himoyachi. Aslida Dorde Fabris hujumchi himoyaga yordamga qaytgandi. To'pni maydon tashqarisiga chiqarib yuboryapti. Fabris biznikilar o'yinga tashlab beradi. Behruz Saidmurodov. Saidmurodov oldinga tashladi. Bu hujumchimizga atalgan uzatma edi. Fayzullayev Muhammad Yusuf ulgurmadi himoyachi deb yubordi. Shu kunlarda U15 terma jamoamiz mana Mirabror Usmonov xotira turnirida ishtirok etayotgan bo'lsa, boshqa yosh toifasida ham terma jamoalarimiz xalqaro musobaqalarda qatnashib tajriba orttirib boryapti. O'zbekiston U16 terma jamoasi Vengriyaga jo'nab ketdi. Hozir termamiz yana bir hujum tashkil etyapti. Darvozabon o'z vaqtida chiqib keldi. Demak, Tilki Cup xalqaro o'rtoqlik turnirida ishtirok etish uchun Asqar Xolmurotov shogirdlari
Vengriya'da bo'lishadi. Islandiya Xorvatiyaga qarshi uchrashuvlarda qatnashadi. Bu ham UEFA tomonidan jamoalarga yaratib berilayotgan shart-sharoit va albatta musobaqalarda keyinchalik natija qo'lga kiritish uchun qilinayotgan ishlar. Bundan tashqari O'zbekiston U23 terma jamoasi Parij Olimpiadasi ishtirokchisiga qarshi Toshkentda o'yin o'tkazadi. UEFA bu haqda ma'lum qildi. 16-oktyabr sanasida Timur Kapadze boshchiligida O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi Yevropada o'sha qit'a chempionatida 2-chi o'rinni olgan Ispaniya terma jamoasiga qarshi o'rtoqlik uchrashuvi o'tkazishdan ko'pchilikning xabari bor. Va bu Ispaniya terma jamoasiga qarshi o'tkaziladigan o'rtoqlik uchrashuvidan keyin vakillarimiz yana bir muhim uchrashuvda ishtirok etadi. Toshkentda Afrika Kubogi finalchisi Parij Olimpiadasi yo'llanmasiga ega bo'lgan Misr terma jamoasiga qarshi to'p suradi. Misr va O'zbekiston Olimpiya terma jamoalari o'rtasidagi uchrashuv 16-oktyabr kuni Toshkentda bo'lib o'tadi. O'yin Bunyodkor stadionida o'tkazilishi rejalashtirilgan. Muhtaram do'stlar, demak, bosqichma-bosqich 2024-yil yanvar oyida o'tadigan Osiyo chempionatiga tayyorgarlik ko'radi Kapadze jamoasi va o'sha Osiyo chempionati Parij Olimpiya o'yinlariga ham yo'llanma berishi bilan ahamiyatli sanaladi. O'ylaymizki, hozir vakillarimiz 3-chi golni urishga yaqin, 1-1 vaziyat, zarba Hasanovdan omad yuz o'g'irdi, lekin uni bu harakatini biroz cho'zib yuborganligi va darvozabon ham aro darajada o'ynaganligini ham aytib o'tishimiz kerak bu yerda. Juda xavfli vaziyat edi. Sadriddin Hasanov 1-1 bordi. O'zi mehnat qildi, himoyachidan to'pni olib qo'ydi, qochib ketdi undan. Darvozabon va himoyachi orasida bir 10 metrcha masofa bor edi. Kirib boraverdi. Tepsa bo'lardi oldinroq, lekin darvozabonga yaqinlashib qoldi. Keyin o'tkaza olmadi. Dmitri Minich zo'r o'ynadi. Ancha bo'ydor darvozabon ekan. 37-chi daqiqa, hisob 2-0 vakillarimiz oldinda. Gollarga Sadriddin Hasanov hamda Jamshidbek Rustamovlar mualliflik qilishdi. Terma jamoamiz zaxirasida kimlar bor? Tanishtirib o'taman do'stlar. Nurbek Sersimbayev, Sayfiddin Sodiqov, Dostonbek Shavkatov, Ibrohim Saydullayev, Oyatulloh Haytmusofov, bu yerda Jafar To'xtaboyev, Asadbek Raimov, Nematjon Rustamjonov, Abdumalik Asrorov, Xayrulloh Ergashev, Akobir Abroyev va Nurdavlat Tulebayevlar o'z navbatlarini kutib o'tirishibdi. Tulebayev to'g'rirog'i. Va bu yoshlar o'ylaymanki, ikkinchi taymda ularning aksariyatiga Istom Ismoilov imkon beradi. Maydonga tushib zaxiradan bugun mana shu bahsda ishtirok etishadi. Chernogoriya terma jamoasi standart vaziyatga ega bo'ldi. Ko'ramiz. Yuqoridan to'p ko'tarildi. Himoyachilarimiz to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yuboryapti. Andrey Kartel zarba berib ko'rgandi. Uning o'zi burchak zarbasini amalga oshiradi. Standartlarni mana shu 10-chi raqamdagi Kartel bajarmoqda. Hamma himoyada bizda, hujumda faqat Fayzullayev qoldi.
boyçimiz yaxshi o'ynadi, xavf bartaraf etildi. Qarshi hujumga Hasanov qochishi mumkin, tezlik namoyish etish kerak. Uni futbolkasidan tortdi, top biznikida qolganligi uchun hakam bu yerda o'yinni davom ettirdi va Xudoyberganov to'g'ri qildi. Tezkor hujum uyushtirilyapti, chap qanot ishga kirishdi. Hasanov aldab o'tdi. Yana aldadi. Pas berdi, zarba 3-0. Ajoyib gol. Mana sizga O'zbekiston U15 terma jamoasi. Qoyil yigitlar, dubl. Ajoyib gol. Jamshidbek Rustamov hisobni 2-0 ga yetkazdi. Yoqimli terma jamoamizdan mana shunday gollarni qabul qilib olish. Qadrli do'stlar, bilasizmi? Hozir gol qanday kiritildi? Hasanov juda chiroyli tarzda aldadi. Chiroyli tarzda mana kirib boryapti jarima do'chasiga. Va qanday tarzda aldamchi harakatlar bilan raqibni 3 marta aldab oldi. Birinchi bo'limga 1 daqiqa vaqt qo'shib berildi. 3 marta aldadi. Ketma-ket mana. Oh, yana aldadi mana shu joyda. Keyin ortga pas berdi. Chiziq ustidan turib to'xtatmasdan Jamshidbek Rustamov topni darvozaga joyladi. Juda ajoyib gol. Bol. Ajoyib gol. Jamshidbek Rustamov hisobni 2-0 ga yetkazdi. Yoqimli. Qadrli do'stlar, birinchi taymga 1 daqiqa vaqt qo'shib berildi. O'yin 40 daqiqadan iborat bo'ladi. 40 daqiqadan 2 ta taym. 80 daqiqa bo'ladi. Bitta taym vaqt 40 daqiqa ekanligi, futbolchilar yosh ekanligi. O'zi 14-15 yoshli futbolchilar o'rtasida o'tadigan musobaqalarda har doim 35-40 daqiqa qilib belgilanadi bitta taym. Qadrli do'stlar, boya kiritilgan gol haqiqatdan ham chiroyli bo'ldi. Shunchaki Hasanovning harakatlariga qoyil. Himoyachilarning birin-ketini aldab ortga pas beryapti va yuqori darajada aniq sherigiga pas yetkazib beryapti. Rustam Feza buni vaqtida ilg'ab gol uryapti. Birinchi taym tugadi. Birinchi bo'lim o'z nihoyasiga yetdi. Mirabror Usmonov xotira turniri 3-chi turida O'zbekiston Chernogoriya terma jamoasini 3-0 hisobida mag'lub etyapti. Tanaffusga chiqamiz, birozdan keyin qaytamiz do'stlar. O'ylaymanki, ikkinchi taymda ham mana shunday bir-biridan chiroyli gollarga guvoh bo'lamiz terma jamoamiz ishtirokida.
Abror Usmonov xotirasiga bag'ishlangan an'anaviy xalqaro musobaqa davom etadi. 3-tur doirasida O'zbekiston o'smirlar terma jamoasi Chernogoriyalik tengdoshlariga qarshi bahs olib borishyapti. Terma jamoalar tarkibida o'zgarishlar. Demak, hozir yangi kuchlar safga qo'shildi. Ular bilan ham o'z o'rinda tanishtirib o'tamiz. Birinchi taymdan keyin hisob 3-0. Qadri do'stlar, zaxira hakami tablosida faqat raqamlarni ko'rsatdi. Hozir mana suhbatdan e'lon qilmoqda. Player number 3, Alexey Perisic, replaced by player number 2, Aleksandr Radulovic. And player number 8, Nenad Miranović, replaced by player number 22, Petar Razgatov. Qadri do'stlar, Chernogoriya terma jamoasi murabbiyi bir qancha o'zgarishlarni amalga oshirdi. Alan Kastrak o'rniga 9-chi raqamda Darvin Nunes. 3-ta o'zgarish. 3-chi raqamda harakat qilgan Alexey Perisic o'rniga 2-chi raqamda Aleksandr Radulovic. 8-chi raqamda harakat qilgan Nenad Miranović o'rniga o'yinni 22-chi raqamda Petar Razgatović davom ettiradi. 3-ta o'zgarish va bu o'zgarishlar o'yinni qutqarib qolish uchun qilindi. Birinchi taymdan keyin hisob 3-0 vakillarimiz katta hisobda oldinda boryapti va bu hisobni yo'qqa chiqarib vaziyatni o'nglash va ijobiy natija qayd etish uchun raqiblarimiz harakat qilib ko'rishadi. Bu ham yaxshi, yangilangan 3-ta o'zgarishdan keyin hujumkorlikka e'tibor qaratadigan tarkib bilan vakillarimiz qanday o'yin namoyish etadi, buni ham bilib olish qiziq. Hozir Chernogoriya terma jamoasida rostdan ham butun jamoa oldinga tashlanib hujumga o'tayotganligiga guvoh bo'lyapmiz. Ikkinchi taym boshida safar qoida buzildi raqib o'yinchisiga nisbatan va kartochka birinchisi terma jamoamiz a'zosi ogohlantirilyapti. 6-chi raqamda harakat qilayotgan Sardorbek To'lagan Mirzayev sariq kartochka oldi. Darvozagacha 20 metrcha masofa bor. Abdurashid Xudoyberganov ikkilanmasdan kartochka ko'rsatdi. Demak, qo'pol o'ynagan va yana bir narsa, yaqqol hujumga o'tib ketayotgan futbolchi to'xtatib qolindi. Bu yerda hujum xavf ham jarima maydonchasi yaqinida bo'lganligi uchun futbolchi yaxshi qo'lay vaziyatga chiqib borayotganligini ham hisobga olib, qoida buzgan futbolchiga jazo ko'rsatishdi. Mana shu holatlarga ham e'tibor qaratiladi. Joli devor o'rnatilyapti. Mana shu vaziyatni kuzatamiz. Keyin o'zgarishlar va tarkiblar haqida aytib o'taman, do'stlar. Zarba yo'llandi darvozabonimiz. Ajoyib harakat qildi. To'pni maydon tashqarisiga chiqarib yubordi. To'g'ridan to'g'ri zarba yo'llandi. Va hatto himoyachimizga tegib ham to'p kuchli borgandi. Burchak zarbasi endi. Himoyachilarimiz uzoqlashtirdi. Tezlik olsak bo'ladimi? Yo'q. Raqiblar yana hujumga borishyapti. Bu safar vakillarimiz to'pni egallab olishdi. O'tishimiz mumkin. O'ng taraf ishga kirishdi Rustamov. Rustamov birinchi taymda 2 ta gol urdi. Qadri do'stlar, demak, keling tarkiblarni to'liq tanishtiraman. Terma jamoamizdan boshlayman. Keyin Chernogoriya terma jamoasida ro'y bergan o'zgarishlar haqida ham tarkib tanishtirganimda to'liq aytib o'taman. O'zbekiston U15 terma jamoasi 11-chi raqamda darvozabon Ibrohim Shokirov, 3-chi raqamda Muhammad Yusuf Fayzullayev, 4-chi Mo'minjon. Hozir raqib yana hujumga o'tib ketdi. Bahodirxonov jamoamiz sardori, Mo'minjon Shukratov 5-chi raqamda, Sardorbek To'lagan Mirzayev
6-7 Sadriddin Hasanov, 8 Abdusamad Saidov, 10 Muhammad Habibullayev, 13 Jamshidbek Rustamov, 15 Behruz Saidmuradov, 16 Muhammad Ali Musaxonovlar harakat qilyapti. Terma jamoamiz tarkibida esa o'zgarish bo'lgani yo'q. Bosh murabbiy Islomjon Ismoilov. Chernogoriya terma jamoasi darvozaboni 1 raqamda Dmitriy Menik. Aleksis Persich 3 raqam. Uning o'rniga zaxiradan 2 raqamda Aleksandr Radulovich tushdi. Radulovich himoyada to'p suradi va hozir e'tibor beryapman. U ko'proq hujumlarni uyushtirib, oldinroqqa o'tishga intilyapti qanotdan, ya'ni o'ng tarafdan. O'ng tarafda qanot vingerini ortidan borib, hujumni kuchaytirishga harakat qilyapti. 4-chi raqamda Viktor Bubanya, 5-chi raqamda Andrea Andrich, 6-chi raqamda Stefan Dalic, 7-chi raqamda Jovanovic, 8-chi raqamda to'p surgan futbolchi Ninat Miranovic o'rniga maydonga, demak 22-chi raqamda yarim himoyachi Peter Razanovic maydonga tushirildi. Bu yerda 10-chi raqamda Andrich Kartl harakat qilyapti. Hasanov esa qanotdan oldinga qarab bordi, himoyachidan o'tib ketdi, ichkariga kirib bordi. Bu yerda qoida buzilmadi. Raqib o'yinchilari 2 nafar edi. To'pni olib qo'ydi hujumchimizdan. 11-chi raqamda Dordis Fabris, 18-chi Andrey Vukov va 20-chi raqamda Alan Kastrat harakat qilmoqda. Demak, Mina Lumovich jamoa bosh murabbiyi, Chernogoriya terma jamoasi ustozi vakillarimiz. Bosimni yengib o'tdi deyarli. Kishtan boshida mehmonlar hisobni tenglashtirish uchun juda ko'p urinishlarni amalga oshirgandi. O'yinni Abdurashid Xudoybergenov boshqarib bormoqda. Shohrux Maqsudov hamda Atham Isqiboyevlar qanotlarda ishlashyapti. Sultonmurod Abdurahmonov zaxira hakami, Konstantin Smirnov komissar, uchrashuv Smirnov nazoratchi, komissar esa Yoqubjon Sohibov. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi vakili. Mana shunday musobaqalarda komissar sifatida ishlaydigan UEFA vakillari, FIFA vakillari, Osiyo qit'asi doirasida o'tkaziladigan musobaqalarga ham tayyorgarlik ko'rib boradi. Va tabiiyki, o'sha xalqaro musobaqalarda hakamlarimiz bilan birga komissarlarimizni ishlashi ham muhim hisoblanadi. Albatta, Osiyoda futbol rivojlangan mamlakatlarda barcha yo'nalishlarda mutaxassislar bo'lishi kerak. Mutaxassislarimiz o'sha Osiyo futboli ichida bo'lishi, turli musobaqalarda qatnashishi muhim sanaladi. Yetakchilardan birimiz Osiyoda va bu yo'lda albatta komissarlarimiz ham faol bo'lishlari kerak. Hozir esa vakillarimiz yana hujumga o'tdi. Hasanov ulguradi, faqat hujumni rivojlantiradi. Yo'llarni qidiradi, to'xtadi. Dribling yaxshi ekan shu bolani. Bu safar pas berdi, o'tib ketdi to'p cherigidan. 1-bo'lim terma jamoamizning hujumlari bilan esda qoldi. Rang-barang hujumlar uyushtirdik. 1-golni Sadriddin Hasanov kiritdi. Markazdan hujumga o'tdik. Unga to'pni Fayzullayev yetkazib berdi va deyarli birga bir borib juda kuchli zarb bilan bir chamasi 11-12 metrlar masofadan kuchli zarb bilan to'pni darvozaga yo'lladi va hisobni ochdi. 2-gol uzoq kutilmadi. 27-chi daqiqada, birinchisi 14-chi daqiqada kiritilgan bo'lsa, ikkinchisi demak 27-chi daqiqada kiritildi. Keling hozir do'stlar, daqiqalarga yana aniqlik kiritib o'tay. 16-chi daqiqada demak 1-golni urdi Sadriddin Hasanov. 2-gol 27-chi daqiqada kiritildi Jamshidbek Rustamov tomonidan. 40-chi daqiqada dublni rasmiylashtirdi Jamshidbek Rustamov. Bu
Mehmonlar hujumda, ehtiyot bo'lish kerak. Zarba berish imkoni bor edi ularda. So'nggi zarbani demak Dzeko yo'lladi. Andrey Dzeko, lekin zarba biroz noaniq ketdi. Darvozabonimiz Shokirov Ibrohim to'p o'yinga kiritib beradi. Dostlar, hozir o'zgarish bo'ladi. Raqib safida birdan ikki nafar o'zgarish amalga oshiriladi. Demak, 18-chi raqamda harakat qilgan o'yinchi Andrey Dzeko maydonni tark etyapti. Shuningdek 10-chi raqamda to'p surgan Kartl ham zaxiraga olinyapti. Demak, ularning o'rniga 17-chi raqamda hujumda o'ynaydigan Lazar Kojich hamda 14-chi raqamda yarim himoyachi Radovan Zevich maydonga tushdi. Endi o'ylaymanki, bu o'zgarishlar o'yinni borishiga ta'sir o'tkazmaydi. Bizni futbolchilarimiz mana 5 nafar o'zgarish bo'ldi raqib safida, har qanday holatda ham o'z o'yinimizni namoyish etishda davom etamiz. 18-chi raqamda harakat qilgan Andrey Dzeko o'yinni 17-chi raqamda terma jamoamizni davom ettiradi. Hujumkorligi susaygani yo'q, faqat raqib ham hujumkor futbol taklif etyapti. Buni natijasida ikkinchi taymda mana dastlabki 6 daqiqada hozircha darvozalarga to'p kiritilgani yo'q. Lekin xavfli vaziyatlarni ko'proq uyushtirmayotgan bo'lsak-da, bu hujumlar ketma-ketligida tenglik yuzaga kelayotgan bo'lsa-da, xavfli vaziyatlar bizniki bo'ldi. Ya'ni biznikilar xavfliroq hujumlar tashkil eta oldi. Chiragori terma jamoasi hujumi qanotga to'p yetkazib berildi. Mana endigina maydonga tushgan futbolchi Kojich oldinga o'tishga intilib bordi. Burchak zarbasi ishlab oldi. Hamma oldinga boryapti. Himoyadagilar mana Radulovichni ko'ryapmiz. Jamoa sardorini ko'ryapmiz, Andrevich. Bu yerda burchak zarbasini esa ikkinchi taym boshida maydonga tushirilgan futbolchilardan biri Razanovich amalga oshiradi. Himoyachilarimiz ortga qaytishdi. Faqat oldingi chiziqda bitta hujumchimiz qoldi. Va ehtiyot bo'lish kerak. Hammadan to'p o'tib ketdi. Va maydon tashqarisiga ham chiqib ketdi. Yelkama-yelka kurashda futbolchimiz hozir yaxshi harakat qildi. Endi yevropaliklarni mana shunday epizodlarda bilinadi. Futbolni to'g'ri kurashlarni to'g'ri qabul qilish. Hozir yelkama-yelka harakatda terma jamoa futbolchisi raqibni muvozanatdan chiqarib yubordi. Araplarga qarshi o'yin Osiyo terma jamoalari bo'lsa, endi Yaponiya va Janubiy Koreya bundan mustasno, menimcha hakamga baqir-chaqir qilib yuborishadi bunday holatlar uchun, qoida buzildi. Bizda esa bunday holatlar Osiyo futbolida uchrab turadi. Lekin mana yevropaliklar bilan o'ynashni yaxshi tomonlardan biri mana shunday kurashlarda hakam to'g'ri qaror qabul qilganda ortiqcha e'tirozlar eshitmaymiz. Yoshligidan shunaqa tarbiyalanadi bular. Bugungi o'yinda ular gol o'tkazib yuboryaptimi? Rasmiylashayotgan bo'lishi mumkin futbolchilar, lekin o'z o'yinlarini ko'rishyapti. E'tiroz bildirayotgani yo'q hakamga. Biron bir holatda epizodda hakam bilan tortishmadi ham, qiziqqonlik ham qilishmayapti. Bu yevropacha futbol. Bu o'sha biz ko'nikkan va o'rgangan chiroyli futbol, halol o'yin. Hasanov tezlik olyapti, to'p bilan birga boryapti. Mana shu Sadriddin Hasanov bugun juda iliq taassurot qoldiryapti. Bitta gol urdi, bitta golga assistentlik qilib berdi. Ayniqsa 3-chi golni Rustam Furganda u juda chiroyli kirib borib, raqibni 3 marta bitta raqibni aldab
Rustamovga juda qulay imkoniyat taqdim etib bergandi. Eslatib o'taman, musobaqa reglamentiga ko'ra 2 ta taym 40 daqiqadan iborat bo'ladi. 80 daqiqa o'ynaladi. 55-chi daqiqa 25 daqiqa bor o'yin yakuniga. Ovan jadval haqida aytib o'taman. Hozir mana bu hujumdan keyin do'stlar, terma jamoamiz yana bir golga yaqinroq keldi va ozgina qoldi. Zo'r, hammasi yaxshi. O'ng tarafdan Habibullayev topni o'tkir burchak ostiga yetkazib berdi va jamoamiz yetakchilaridan biri Mo'minxon Bahodirxonov boshi bilan zarba berib ko'r, tashqi tomondan top to'rga tegdi. Onlayn jadvalda O'zbekiston 6 ochko bilan 1-chi o'rinda, Saudiya Arabistoni va Birlashgan Arab Amirliklari 4 ta ochko to'plab 2-chi va 3-chi o'rinlarda. Bugungi raqiblarimiz Chernogoriya terma jamoasi esa 2 ochko bilan so'nggi 4-chi pog'onada. 5 ta gol urdik hozirgacha. Bugun 3-ta, oldingi 2 ta o'yinda bittadan. Mana shu o'yinlarning bittasida 1-2 boy berdik Amirliklarga, bittasida 1-0 hisobda g'alaba qozondik Saudiya Arabistoni ustidan. Bugun esa chinakamiga terma jamoamiz mana shu musobaqaga to'liq moslashib olganligini har jihatdan namoyish etishga muvaffaq bo'lmoqda. Yana bir hujum endi mehmonlar tomonidan tashkil etilayotgandi. Himoyachimiz zo'r o'ynadi. A'lo darajada harakat qildi hozir To'lagan Mirzayev. Chernogoriya terma jamoasida ham himoyachi hozir Radovan yaxshi harakat qildi. Altdan to'p tashlab beriladi Muhammad Ali Musaxonov orqaroqqa. Shuhratov oldinga. Fayzullayev kurashdi, unga nisbatan qoida buzildi. Yo'q, Fayzullayev qoida buzgan do'stlar. Ha, do'stlar, ofsayddan kelib chiqib o'ynagan u. O'yin tashqari holatdan kelib chiqib to'p uchun kurashgani uchun hozir o'yin to'xtatildi. Davom etamiz. Yana bir urinish. Darvozabon vaqtida chiqib keldi. Shokirov Sardorimiz bilan o'ynadi. Bahodirxonov uzun pasni amalga oshirdi. Hujumchilarimiz kurashishi kerak. Yaxshi harakat qildi hozir Fayzullayev. Qoida buzildi. Menimcha yo'q, hakam vaziyatga yaqin edi. Bu kurash deb baholandi. Raqib o'yinchisi hozir ofsaydda qolib ketgandi. Boyagidek Fayzullayev ofsayddan kelib chiqib o'ynagandi-ku. Endi raqib jamoa safida Fabris mana shunday tarzda chiqib bordi. Zaxiradan tushganlar orasida hujum markazida Darwin Dukic harakat qilyapti. Mehmonlar safida Dukicda hozircha vaziyat bo'lgani yo'q. Bo'lmasin ham terma jamoamizda esa navbatdagi hujum Hasanov o'tib ketdi. Mana shunday tarzda kirib boradi u. Zarba berish kerak. Bu ham yomon bo'lmadi. Yigitlar zo'r kirib kelishyapti. Mana imkoniyat. Oh. Agar ishonch bilan boraversak, terma jamoamizda kombinatsiya tashkil etishda bir-birini to'ldirib o'ynashda muammo ko'rmaymiz. Aksincha, faollik ortib boryapti. Ya'ni zarba pozitsiyasiga yana chiqib boryapti futbolchimiz va bu penalti boshqacha emas, chunki raqib Ilibo. Va kim tepadi bilmadim, lekin Habibullayev Muhammad hozir penalti ishladi. A'lo darajada harakat qildi. Mana do'stlar, bu penalti. Va do'stlar, hisobni 4-0 ga yetkazishimiz uchun ajoyib imkoniyat. Muhammad Yusuf Fayzullayev top yonida zarba berdi, gol. 13. Yo'q, do'stlar, bu yerda
Jamshidbek Rustamov gol urdi. Rustamov kuchli zarba bilan to'pni darvozaga joyladi va hisobni 3-0 ko'rinishiga keltirdi. Juda chiroyli. Ha, 4-0 ko'rinishiga keltirdi hisobni. Bu yerda hisobda ham adashib ketdik. Chunki uch raqamni bilan bog'liq bo'lgan o'sha kichik xato ketdi, yana tushunmovchilik bo'ldi. O'ylamayman, to'g'ri tushundingiz. Terma jamoamiz 4-chi golni penaltidan mana shunday tarzda kiritayapti, do'stlar. Jamshidbek Rustamov hat-trick qayd etdi. O'zi mana hamma yoq 3, 13-chi raqam 3ta gol urdi va hisobni faqat 4-0 yetkazdi. Endi 3-chi golni ham urgandi, 4-chi golni ham urdi. Jamoada yetakchiligini namoyish etyapti. Chapaqay futbolchi chap oyog'ida penaltidan gol urdi. Mana bugunning o'zida terma jamoamiz 4ta gol urdi. Dastlabki 2 ta uchrashuvda qanaqadir bosim bo'lgan, demak. Yana qoida buzildi. Bizning futbolchimizga nisbatan o'zgarishlar. 3-chi raqamda o'ynagan hujumchimiz Muhammad Yusuf Fayzullayev maydonni tark etyapti. Uning o'rniga 19-chi raqamda maydonga yangi futbolchi Jafar To'xtaboyev tushdi. Va muxlislar olqishlab kuzatyapti. Bu olqishlarni ikkala futbolchimizga ham olqishlar, lekin asosiysi mana bu hat-trick qayd etgan Jamshidbek Rustamovga. Jamshidbek Rustamov ham zaxiraga olindi. Uning o'rniga 24-chi raqam ostida Akobir Abrayev maydonga tushdi. Abrayev demak, yarim himoyachi Abrayev. Himoyani kuchaytirilyapti Islom Ismoilov. 7-chi raqamda o'ynagan demak, Jovanovich o'rniga 23-chi raqamda Chernogoriya terma jamoasi safida Stefan Jankovich maydonga tushdi. Bu jamoada 6-chi o'zgarish. Bizda endi 2 ta bo'ldi o'zgarish. Asosiysi bu yerda Chernogoriya terma jamoasi ham birinchi galda o'yin amaliyotiga ega bo'lish uchun barcha tarkibdagilarga imkon berishni maqsad qilyapti. Buni ham to'g'ri tushunishimiz kerak. Akobir Abruyev o'zbek terma jamoamizda ham 3-chi raqamda harakat qilgan Ismoilovda 1-chi raqamda Nurbek Sasenboyev 13-chi raqamda harakat 1-chi navbatda mana shu o'yin final maqomida o'tayotganligi va turnirda 1-chi o'rinni egallash uchun g'alaba zarurligi uchun uzoq vaqt asos tarkib o'zgartirilmagan bo'lishi ham mumkin. Mana endi hisob yirik ko'rinishga kelgach Ismoilov yangi kuchlarni maydonga tashlayapti. O'ylaymanki, bu yigitlar ham o'yinni buzib qo'ymaydi, qaytaga yangi kuchlar kuchaytiradi. Stefan Jankovich. Chernogoriya terma jamoasi tarkibida o'zgarish. 7-chi raqamda harakat qilgan Matiya Yovanovich o'rniga o'yin jamoamiz 3-chi raqamda Stefan Jankovich oldinga qarab boradi. Oldinga qarab boradi, lekin bu safar to'pni oldirib qo'ydik. Ehtiyot bo'lish kerak. Raqib o'ng tarafdan oldinga qarab borishga intilyapti. Kojich. Radulovich yon chiziqdan tashlab berdi to'pni. Radovan o'tib keta olmadi, ortga to'p qaytdi. Yana Radulovich sherigi bilan o'ynadi. Kojich kirib borishga intildi. Radulovichni oldinga boshladi, u aldab o'ta olmadi. Shuhratov zo'r harakat qildi, lekin u tepgan to'p uzoq ketib qolmadi. Oq libosdagilarning hujumini ko'rayotgandik. Endi biznikilar hujumga o'tishi mumkin. Mana endi uzatma, o'tmadi. Ha, Chernogoriyani yaxshi futbol taklif etayotganligini aytish kerak. 4 ta gol o'tkazgandan keyin ham tushunarli, bu yerda terma jamoamiz katta ustunlikka erishyapti, lekin baribir bir narsa ular tan bermasdan hujumga o'tishyapti. Hujumkor futbol taklif etyapti. Xalqaro o'rtoqlik maqomidagi mana bunday xotira turnirida
natija birinchi o'rinda turmasligini Chernogoriya terma jamoasi ham biladi. Yigitlar gol ura olishini isbotlamoqchi mehmonlar safidagi yigitlar. Biznikilar esa xotirjamlikka berilmaganligi masalan meni juda xursand qilyapti. Fikrimga qo'shilsangiz kerak. Va Islom Ismoilov bu jihat bo'yicha ham ishlagan. Hisob erklashib ketgandan keyin tanaffusda ham yana gol urish zarurligini, o'yinni tizginini qo'ldan chiqarib yubormaslik kerakligini, kurashishda mana shunday yuqori tempni ushlab turish zarurligini ta'kidlagan va asosiysi yigitlar xotirjam bo'lib ortga o'tib olishmadi. Aksincha oldinga yurishyapti va bu yurish natijasida penalti ishlab gol ham urishdi ikkinchi bo'limda. Yana 16 daqiqa vaqt bor. Bu oraliqda ham gol kutamiz futbolchilarimizdan. Mana shunday yuqori tempni ushlab turish zarur. Hektor Mubane oldinga qarab bordi. Sheriga to'pni yetkazib berdi. Terma jamoamiz darhol to'pni egallab oldi. Sirsimbayev Nurbek bu safar uzoqlashib ketdi to'p. 2-0. Yaxshi. Mana bu ajoyib hujum, lekin ozgina Musaxonov qattiq tepib yubordi to'pni. Aks holda Xabibullayev birga bir vaziyatga chiqardi. Lekin Musaxonov raqibdan to'pni yaxshi olib qo'ydi. Borib, talashib, kurashib, ya'ni toza o'ynab raqibdan to'pni o'g'irlab ketgandi. Qoida buzildi. O'zgarish. 4-chi raqamda o'ynagan Viktor Bubane maydonni tark etadi. Uning o'rniga 21-chi raqamda yangi kishi. Dekota Bubane Knizovich maydonga tushdi. Hozir 4-chi raqamda harakat qilgan Viktor Bubane yarim himoyadan joy egallaydi. Yarim himoyadan. Bubane esa tayin zonasida o'ynayotgandi. Hozir ehtiyot bo'lish kerak. Gol hisob qisqardi. Mehmonlar gol urdi. Jamoa sardori o'z nomini tabloga yozib qo'yibdi. Baribir ozgina 4-chi goldan keyin xotirjamlik yuzaga keldi-da. Yigitlar biroz ehtiyotkorlikni boy berib o'z darvozalaridan top o'tkazib yuboryapti. Mana bu joyda e'tibor bering mana. Ha. Topni havoda qabul qilib olib yerga tushirishda yoki o'sha joyda tepib yuborishda himoyachilarimiz xatoga yo'l qo'ydi. Bu narsa pand berdi. Mana bosh bilan top kurashga oldinga tashlab berilgandi. Mana do'stlar bu yerda Andrea Andelich. Jamoa sardori Andrea Andelich gol urdi. 5-chi raqamli futbolchi. Hisob Andrea Andelich. 2-1 ko'rinishini oldi endi. Andelich sardorlik bog' ichida harakat qildi bugun. Himoyada o'ynadi uzoq vaqt. Biz gol urib tashlavergach u hujumga o'tishga majbur bo'ldi. Boshqa himoyachilar singari. Shuning uchun himoyachini hozir hujumda yurishi bu birinchi galda hisob bilan bog'liq jarayon. Ketdi. Yigitlar navbatdagi hujumlarni tashkil etadi. Bu safar Musaxonov xatoga yo'l qo'ydi. Endi esa to'p maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Lazar Kozic o'zidan to'pni uzoqlashtirib yubordi, maydonda saqlab qola olmadi. Endi gol o'tkazib yuborgandan keyin bo'shash kerak emas, yigitlar. Hali 12 daqiqa bor. Bo'shliqlar raqibga yaratib berilyapti-da, qandaydir imkon qoldiryapti ularga. Mana zarba berildi hozir olisdan. Xavfli, noaniqroq bo'ldi. Radovan Zivich zarba berdi.
Qadri dostlar, yana bir jihatga e'tibor qaratib o'tmoqchi edim. Mana zaxiradan tushgan futbolchilarni ko'rdik. Qolaversa bu uchrashuv orqali biz mana bu hujumga e'tibor qaratamiz. Hozir Habibullayev bitta raqibni aldadi. Uni ikkita raqib hamon ta'qib etyapti. Bitta himoyachi qoldi u bilan birga. Ortga qaytarildi to'p. Top saklap kalındı. Hücum kaytadan tashkil etiladi. Uzatma. Himoyachi kaytardı. Aleksandr Radulovic topni maydon tashqarisiga chiqarib yubordi. Shoshmasdan yigitlar tashlab beradi hozir. Yana bir hujum, darvozabon to'pni ilib oldi. Do'stlar, bir jihatga e'tibor qaratib o'tmoqchiman. Ya'ni mana bu U15 terma jamoamizni tarkibi qanday yig'ilgan, qaysi klublardan jalb etilgan. Bu yigitlarni mana shunday katta futbolga kirib kelishida yillar davomida xizmat qilgan futbol maktablari, u yerda faoliyat olib borayotgan murabbiylar bor. Va albatta birinchi galda ularning ota-onalari mana shu uchrashuvni kuzatayotgan bo'lsa, har birini o'sha ota-onalar, yaqin qarindoshlari juda katta qiziqish bilan O'zbekiston terma jamoasi libosida maydonga tushganligidan faxrlanib kuzatishyapti deb o'ylayman. Va bu yigitlar bugungacha bo'lgan yo'lni albatta mashaqqatli bosib o'tgan. Hozir ichkariga to'p yetkazib berilayotgan himoyachimiz yaxshi o'ynadi, lekin bu yerda biznikilar o'yinni davom ettirish kerak. Keling, o'sha klublar bilan tanishtiraman. Asosiy darvozabonimiz Ibrohim Shokirov. Lokomotiv Toshkent jamoasi a'zosi, 2008-yilda tug'ilgan. 15 yoshda tarkibdagi barcha yigitlar do'stlar 2008-yilda tug'ilgan. Barchasi tengdosh futbolchilar. Oylarda farq bor albatta. Yanvarda tug'ilgan futbolchi bor ekan, eng yoshi kattasi menimcha Husniddin Musurmonov. Bugun Bunyodkor tarbiyalanuvchisi 20 yanvar sanasida tug'ilgan. Muhammad Habibullayev hujumchimiz o'ynadi yo zaxiraga olindi. Bu yigit ham yanvar oyida tug'ilgan. Kelajagi porloq yigitlar. Bu yerda bugun alohida esda qolgan Sadriddin Hasanov qanot vingeri 7-chi raqam. Mana shu yigit biroz to'xtalish bo'ldi. Hammasi joyida, o'yin davom etadi. Qaysi klub tarbiyalanuvchisi ekanligi ko'pchilikni qiziqtirsa kerak. Hozir mana bu hujumni ko'raylik. Aynan Hasanov to'p bilan kirib bordi, yuqoridan ko'tardi, ozgina o'tib ketdi. U Saidovga, Abdusamadga to'pni yetkazib bergandi. Bir qadam oldin dedi-ku, sal orqaroqda bo'lganda zarba berishi mumkin edi. Sadriddin Hasanov Bunyodkor klubi tarbiyalanuvchisi do'stlar. Toshkent shahri futbol federatsiyasi futbol maktabidan, futbol akademiyasidan yoshlar taklif etilgan do'stlar. Masalan, Dostonbek Shavkatov zaxira darvozaboni. Shuningdek, bu yerda mana shu yigit Toshkent shahar futbol federatsiyasi akademiyasi tarbiyalanuvchisi sanaladi. Lokomotivdan Habibullayevdan tashqari
İbrahim Shokirov asosiy darvozabon chaqirilgan. Odil Junior futbol maktabidan, futbol akademiyasidan Sardorbek To'lagan Mirzayev. Bundan tashqari jamoa sardori Bahodirxonov, Mo'minxon, Jamshidbek Rustamov bugungi uchrashuvda hat-trick qayd etgan yigit, zaxiraga olindi. 13-chi raqam yaxshi eslab qoldik. Uni zarbalari qanchalik kuchli ekanligiga e'tibor qaratdingiz. Odil Junior futbol akademiyasida tarbiyalangan. Demak, Odil Ahmedov hozir birga bir vaziyat, darvozabon vaqtida chiqib keldi. Ulgurmadi hozir terma jamoamiz hujumchisi Sirsinbayev Nurbek. Odil Ahmedov boshqosh bo'lib o'sha faoliyatini davom ettirayotgan futbol maktabidan yetib chiqayotgan yoshlarni mana terma jamoalarimizda ko'ryapmiz. Bugungi kunda Muhammad Ali Musoxonovni aytishimiz mumkin, mana asosiy tarkibda o'ynayapti. Asosiy yigitlar ana shu maktab tarbiyalovchilari ekan, qoy. Asrorov bor, Abdumalik, Ibrohim Sadullayev bor zaxirada. Ergashev, Hayatulloh zaxirada. Shuningdek Nasafdan Nurdavlet Tulibayev, Asadbek Raimov chaqirilgan. Akobar Abrayev chaqirilgan Nasafdan. Nurbek Sirsinbayev ikinci taymda tushirildi. Nasaf futbol akademiyasi tarbiyalovchilari ham mana bu yoshdagi terma jamoa tarkibida to'p suryapti. Paxtakordan Abdusamad Saidov, Akobir Shukrullayev raqib burchak zarbasi amalga oshiradi. Shuningdek Mo'minjon Shukratov Paxtakor futbol akademiyasi tarbiyachilari sanaladi. Husanov Sadriddin, Musurmonov Husniddin aytib o'tdim, bunyodkor tarbiyachilari sanaladi. Burchak zarbasi, havoda kurash, biznikilar birinchi to'pni qaytardi, zarbaga imkon berildi, to'p darvoza tomon yo'naltirildi, ozgina nor. O'zgarish, ikkita futbolchimiz maydonga tushadi. 8-chi raqamda to'p surgan Abdusamad Saidov zaxiraga olinyapti. 14-chi, uning o'rniga 20-chi raqamda maydonga Asadbek Raimov tushadi. 7-chi raqamda o'ynagan birinchi gol muallifi, bugungi o'yinning eng yaxshi futbolchilaridan biri Sadriddin Hasanov esa o'z o'rnini 14-chi raqamda harakat qiladigan futbolchi Ibrohim Sadullayevga bo'shatib berdi. Bu yerda ikkita futbolchimiz olindi, ikki nafar yangi kuch maydonga tashlandi. So'nggi daqiqalar, 3 daqiqadan kamroq vaqt qoldi. Murabbiy imkon berishga intilyapti zaxiradagilarga. Yana bir o'yinchi tayyorlayapti, Islombek Ismoilov. 23-chi raqamda maydonga Ergashev Xayrulloh tushadi. Bu safar o'yindan tashqari holat bor ekan. Biroz kechikib, yordamchi hakam bayrog'ini ko'tardi. Futbolchimiz oldinlab ketgandi. Islombek Ismoilov yaxshi jamoa shakllantirgan. Chernogoriya oddiy jamoa emas, Yevropa jamoasi. Qolaversa Saudiyaga qarshi o'yindagi g'alaba ham osonlikcha qo'lga kiritilmadi va Saudiya terma jamoalari ham turli yosh toifasida kuchli sanaladi. Bundan tashqari Birlashgan Arab Amirliklarida ham yosh avlod har doim Osiyo qit'asidagi musobaqalarda yuqori o'rinlar uchun kurashib keladi. Bu yosh toifasida Amirliklar terma jamoasi ham mana turnirda yaxshi taassurot qoldirdi. Endi uni ana shu jamoaga qarshi birinchi o'yin ko'p narsa o'xshamagan yigitlarda. Amirliklarga qarshi yana bir o'yin bo'lsa, o'ylaymanki, biznikilar bemalol yengib olar. 15-chi raqamda harakat qilgan Behruz Saidmurodov o'rniga 23-chi raqamda maydonga Xayrulloh Ergashev tushdi. Ergashev Odil Junior futbol akademiyasi tarbiyachisi. Odil Ahmedov futbol akademiyasi deb berilyapti. Mana shu musobaqaga taqdim etilgan ro'yxatda
klublar ko'rsatilganda UEFA bizga taqdim etgan jamoa a'zolari orasida butun o'sha tarkib taqdim etilganda mana shunday berilyapti. Omad tilaymiz Ahmedov boshchiligidagi o'sha bolalar futbolni rivojlantirish yo'lida xizmat qilayotgan murabbiylar bor bu yerda futbolimizda katta nomlar ularga ham alohida klub bo'lmasa-da bolalar futbolidan mana shunday iste'dodlar yetib chiqyapti. Bu yerda va Qoyil terma jamoamiz a'zosi birga bir chiqib borib 5-chi golni urdi. Ajoyib gol. Tezlik hal qiluvchi bo'ldi bu yerda Ibrohim Saydullayev zaxiradan tushib bugun hammasi 5 bo'ldi. 80-chi daqiqada yigitlar o'zlariga baho qo'yishdi. 5-1. Mana shu 5-chi gol ularga bugun o'yin uchun qo'yilgan baho. Mana qadrli do'stlar, katta tezlik himoyachidan qochib ketyapti va mana shu tarzda gol uryapti. So'zsiz 5-chi gol bugun yigitlarni o'zlariga qo'ygan baholari. Hammasiga 5. Murabbiyga, murabbiylar shtabiga, futbolchilarga va umuman nafaqat bu o'yinda, turnirda mana birinchi o'rin naqd. Endi bu yigitlar Mirabror Rusmonov xotira turniri g'oliblari sifatida futbolimizga kirib kelyapti. Ularni birinchi musobaqalari har qalay. Ha, bu tashkil etilganiga bu terma jamoa ancha bo'ldi. UEFA O'zbekiston U12, U13, U14 terma jamoalarini ham shakllantirib boryapti. Va bu yo'lda mana shunday yillar davomida qilinayotgan ishlarni samarasini mana shunday o'yinlar ko'rsatib beradi. Ko'pgina mamlakatlarda bu kabi terma jamoalar mavjud ham emas. Qandaydir chaqiriqlar bo'lsa yig'ib kelinadi. Bizda esa bosqichma-bosqich hammasini to'g'ri yo'lga qo'yib boryapti UEFA. Buni aytib o'tishim kerak. Va bugun porlagan yigitlar o'z ustilarida ishlashda davom etish kerak. Ularni bugun birinchi musobaqasi bo'lsa, hali katta musobaqalarda butun O'zbekiston taniydigan yigitlar bo'ladi. Bitta gap aytaman do'stlar. Masalan, biz shaxlovchilar ham doim futbol ichidamiz. Ularni endi taniyapmiz. Chunki bolalar futbolida kichik musobaqalarda ularni kuzatmaganmiz, to'g'ri tushuning. Lekin O'zbekiston nomidan mana shu Mirabror Usmonov xotira turnirida ular terma jamoa libosini birinchi marta kiyib, U15 terma jamoa sifatida. To'g'ri, xalqaro musobaqalarda ularning natijalarini faqat eshitganmiz. Xorijlarda yig'inlar tashkil etdi, o'rtoqlik o'yinlari o'tkazdi. Bu nomlarni faqat to'liq o'yinni ko'rmasak-da natijalarni ko'rganmiz. Va ular bugun mana shunday muvaffaqiyatli o'yin namoyish etib beryapti Yevropa vakillariga qarshi. Ertaga ular Osiyo chempionati saralashida qatnashadi. Keyin o'smirlar o'rtasida qit'a chempionatida, keyin jahon chempionati yo'llanmasi uchun kurashadi o'sha musobaqada. Va bu yo'lda ularga albatta omad tilaymiz. Qolaversa o'zi aytmoqchi bo'lganim, bu yigitlar ishlashda to'xtab qolish kerak emas. Ular bugun boshlangan ishni o'sha oxiriga yetkazish uchun katta futbolda o'z so'zlarini aytish uchun doim mehnat qilishlari kerak. Va yana bir narsa, raqobat bor va terma jamoa ishlari hamma uchun ochiq. U15 terma jamoasiga kira olmasdan mana shu raqobatda kuch sinashmoqchi bo'lgan yoshlar ham bor. Ular ham mana kuzatayotgan bo'lishi mumkin degan yoshlar o'yinni va ular ham ishlashda davom etsa bu terma jamoa hali yangilanadi. Yangi yulduzlar paydo bo'ladi bu terma jamoada va biz bugun 6-chi golga qarab ketyapmiz do'stlar. Darvozabon oldinroqqa chiqdi. Qizg'anmadi bir-biridan futbolchilar to'pni va Saydullayev dublni rasmiylashtirdi. Hisob 6-1. Qoyil birinchi rahmatni hozir 14-chi raqam egasi jamoadagi hujumchi sherigi Nurbek Sersimbayevga bildirish kerak. Sersimbayev qizg'anmadi, o'zi urishi mumkin edi. O'zidan yaxshi imkoniyatki ega bo'lib turgan Ibrohim Saydullayevga oshirib berdi. Saydullayev esa dublni rasmiylashtirdi. Ajoyib gol. Mana hujum, bu yerda hujumni boshlanishiga e'tibor bering. Qanday pas, mana bunday uzatma, bo'sh qolgan darvozaga Saydullayev to'pni joylab qo'ygan. Do'stlar, hakam qo'shib bergan daqiqalar ham tugadi. O'zbekiston U15 jamoasi Chernogoriya U15 terma jamoasini yirik 6-1 hisobida mag'lub etdi. Va futbolimiz kelajagi bo'lish kutilayotgan yoshlar bugun hammani xursand etdi. G'alaba bilan
ularni tabriklaymiz. Eslatib o'taman, Bunyodkor stadionida Mirabror Usmonov xotirasiga bag'ishlangan turnirda 3-chi turda terma jamoamiz Chernogoriyani mag'lub etdi. 3 ta o'yinda 6 ochko to'plagan yigitlar musobaqa g'olibiga aylandi. Endi ularni musobaqa tashkilotchilari taqdirlaydi. O'ziga xos taqdirlash marosimi bo'ladi. Bu yerda 3-chi, 2-chi o'rinni olganlar ham sahnaga taklif etiladi. Yigitlar mana shu xotira turniri g'olibi va O'zbekistonda o'tgan musobaqada bizning yoshlarimiz, bizning o'smirlarimiz chempion bo'lganligi barchamizni xursand etadi. Bir necha daqiqa do'stlar, shu nuqtada xayrlashamiz va bu musobaqa klubimiz rivoji yo'lida katta hissa qo'shgan Mirabror Usmonov xotira turniri an'anaviy o'tkazilyapti. Ikkinchi bor o'tkazilyapti. Ikkinchisida ham o'zbekistonliklar g'olib bo'ldi. Va o'ylaymizki, har yili yozda bu musobaqa mana shu tarzda yuqori kayfiyatda bo'lib o'tadi va bu musobaqa davomiy bo'lib qoladi. Shu nuqtada xayrlashamiz. Professor Isori Jamoliddin Suyarov, sharhlovchi Abdulla Nurmonov, e'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.
Yana bir bor assalomu alaykum barcha futbol muxlislariga. Bir necha kun davomida Bunyodkor, Paxtakor hamda Do'stlik stadionlarida davom etgan, yuqori saviyada o'tgan Mirabror Usmonov xotirasiga bag'ishlangan turnir juda qiziqarli bahslarni keltirib chiqardi. Va unda O'zbekiston o'smirlar terma jamoasi g'oliblikni qo'lga kiritdi. Tabriklaymiz. Qadrli do'stlar, shu o'rinda mana shu uchrashuv davomida, umuman turnir davomida jamoalarni qo'llab-quvvatlash uchun qolaversa yuksak mukofotlarga erishgan, o'z hayotini futbolga, sportga bag'ishlagan taniqli davlat arbobi Mirabror Zufarovich Usmonov xotirasiga hurmat izhor qilgan holda stadionga tashrif buyurgan muxlislarga ham Mirabror Zufarovichning oila a'zolari nomidan, qolaversa O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi va futbol jamoatchiligi nomidan chuqur minnatdorchilik izhor etamiz. Ana endi tantanali taqdirlash marosimini futbol assotsiatsiyasi futzal komitasi rahbari Jahongir Usmonov, O'zbekiston Milliy Olimpiya Qo'mitasi bosh kotibi Oybek Kasimov, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi vitse-prezidenti Odil Ahmedov, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi faxriylar kengashi raisi To'lagan Isoqov hamda futbolimiz afsonasi birodar Abduraimov. Xabaringiz bor, Mirabror Zufarovich Usmonov o'zlarining sport rivojiga, futbol rivojiga qo'shgan ulkan hissasi davlatimiz tomonidan ham munosib taqdirlangan. Ular ko'plab davlat mukofotlariga sazovor bo'lganlar. Ulardan biri va eng muhimlaridan biri deyishimiz mumkin, xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiyi unvonidir. Mirabror Zufarovich ayniqsa yosh futbolchilarga juda katta e'tibor qaratganlar. Buning samarasi o'laroq o'smirlar, yoshlar terma jamoalarimiz muntazam ravishda jahon chempionatlarida munosib ishtirok etib kelishgan. Ana shunday navbatga olgan holda ushbu turnirda special award, ya'ni maxsus sovrin joriy etilgan. Eng umidli futbolchi sovrini. Mana shu sovrin egalarini hozir taklif etamiz. Birinchi bo'lib shu o'rinda ta'kidlab o'tish kerak, sovrinlarni futbolimiz afsonalari To'lagan Isoqov va birodar Abduraimov topshirishadi. Birinchi sovrinni Chernogoriya terma jamoasi a'zosi Marko Lenza qo'lga kiritdi. Mana shu sovrinning keyingi egasi Birlashgan Arab Amirliklari terma jamoasi a'zosi Salim Esam. Eng umidli futbolchi sovrinining uchinchi sovridori O'zbekiston terma jamoasi a'zosi Muhammadali Musaxonov.
Qadrli do'stlar, ana endi individual sovrinlar egalarini taqdirlash marosimini boshlaymiz. Birinchi sovrin turnirning eng yaxshi darvozaboni. Ushbu sovrinni Ravshan Ermatov topshiradi. Uning egasi esa O'zbekiston terma jamoasi darvozaboni Ibrohim Shokirov. Keyingi sovrindor bo'lamiz. Turnirning eng yaxshi to'purari. Turnirning eng yaxshi to'purariga sovrinni Oybek Qasimov topshiradilar. Demak, musobaqada eng ko'p gol urgan futbolchi Birlashgan Arab Amirliklari hujumchisi Muhammad Al-Hamid. O'zbekiston terma jamoasi futbolchisi Jamshidbek Rustamov. Xabaringiz bor, har yili an'anaviy tarzda o'tkazilayotgan Mirabror Usmonov xotira turnirida maxsus kubok joriy etilgan va ushbu kubokni g'olib jamoaga Mirabror Zufarovichning farzandlari hamda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi futzal qo'mitasi rahbari Jahongir Usmonov topshiradilar. Demak, chempionlarni kutib olamiz. O'zbekiston o'smirlar terma jamoasi. Birgalikda olqishlaymiz. O'zbekiston U15 terma jamoasi Mirabror Usmonov xotira turniri bosh sovrinni kubok egasiga aylanmoqda. Thank you.
turamiz.